Sabahlı dostlar, yana bir bor Mr. Otabek TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Florida ştatında şaka bir sihirli oral var ki, onun namı Key West. Bu oral ikinci namı Paradise, yani cennet. Bana şu cenneti oralda bugün Uzbekona toy. Kildir mesela bana şu toyunu kana kılıp otuşuna otatıp diyemez. Abi adı kelin ki yolu oturadı. O'tgan yilda bora bu orolda boshqa demak vatandoshlarimiz to'yini o'tkazgandik, lekin u orol ichidagi orol edi, ya'ni Sharks degan orol. Lekin bu sal boshqa sharoit. Juda ham chiroyli. Mana bu yerda bu yerda mazza qilib hammamiz o'yin kulgu qilamiz. Bu yerda san'atkorlar, marhamat. To'y taxminan 200 kishiga. Hamas jonli ijro, albatta. Mana bu yerda mana klarnet, klavishniklar. Shu yerda kiruv zamin. Mana shunda. Bu yerda Amir. O'zbekcha milliy musiqa. Bordim sabrani qo'ymasin. Nima deb o'ylaysizlar? Iltimos, o'zlarining fikrlarini mana shu videodagida kommentariy sifatida qoldiringlar. Yana qanaqa milliy ovqatlarni bu yerda qo'yish kerak? O'zbekiston. Nafaqatgina milliy ovqatlar, balki amerikan ovqatlari. Trendning yaxshi ko'rganlaridan biri bu mana yellow snapper degan baliq. Mana e'tibor beringlar, bu baliq bu yerda 3 kilogacha bemalol tushishingiz mumkin. Safanga o'xshagan. Demak, qurbonda spirtli ichimliklarni yoqtiradiganlar uchun alohida bor demak, bu yerga kelib, qanaqa spirtli ichimlik xolisi ichib ketishlari. Bola sekin-sekin yig'ilyapti, chunki to'y taxminan yarim soatda boshlanadi. Demak, yana milliy ovqatlardan bu yerda hozir mosh kichira qilinyapti, hamda kabob qilinyapti. Kelin kuyovlarimiz Jo'rabek va Mansura. Bitta shahardan ular, Samarqanddan. Va davomida bir-birini bir-birini gaplashib, ular bugun shu qarorga kelishdi. To'ylar bo'lishi kerak. Samarqandda ham to'y bo'ladi albatta. Bu yerda ham. Bu yerda qarindoshlarga va qamoqdagi qarindoshlarga sizlarga albatta baxt tilaymiz. Alloh xudo xohlasa xotir kelib qolishadi. Mana bu yerda esa bizga eng asosiy sirli xonamiz, chunki bu yerda asosiy ovqatlar bo'ladi. Boshlanglar. Zokir aka hamda Erkin aka. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Xush vaqt bo'lsin. Yaxshimi? Endi ko'rsatinglar. Mana sirli xonalaringiz. Qana? Bu qanaqa ovqat? Kabob. Samarqancha kabob, marhamat. Kabob. Hop, bunisicha. Zakir aka, bunisi. Bunisi shunga o'xshagan. Yaxshi. Bu ham kabob. Bu ham kabob, bu go'sht qo'shadi mana. Qo'rs ayting, qozonni qayerdan oldingiz? Qozon. Qozon? Ha. Bu Samarqanddagi kanalimiz. Demak, o'rtoqlar, bu qozon maxsus Samarqanddan kelgan. Ishlariga omad, qo'lni dard ko'rmasin. Salomat bo'ling. Endi yana bir narsa aytmoqchiman. Butun Kivet oroli bo'yicha hokimiyat hamda politsiya shunaqa bir qaror chiqarganki, bu yerda musiqa demak, maksimum soat 10 gacha bo'lishi shart. Keyin mumkin emas. O'zbekiston ba'zi bir shaharlarda ham shunaqa, mana shu bu muammoli joy yo'q. Lekin bugungi to'yga mana shu to'yni egalari maxsus bir ruxsat olishdi. Qaysi yo'l bilan olishni bilmadim. Chunki bu juda ham qiyin, va bugungi to'y taxminan soat 11, 11 yarimgacha bo'ladi. Va hozirda mana shu to'yga tayyorgarlik jarayoni tugab qoldi desam bo'ladi. Mana orqada turgan bu Meksikanskiy zaliv. Xudo xohlasa sizlar ham shu yerda mana shu Meksikanskiy zalivga
kelishlar video mitaman. Agar da bizning kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida mana shu video tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shunday qilib bosib qo'ysizlar, yonida bir qo'ng'iroqcha bor, uni ham bosib qo'ysizlar. Har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga push xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham ko'rdim, Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.